Ko'p funksiyali bo'lgan kaloriya смеситель imizdan yetib keldi. Zavod tomonidan 5 yil kafolatga ega bo'lgan pianino смеситель imiz boshqa pianino смеситель larga qaraganda почти 4-5 barobar zo'r hisoblanadi. Qaranglar. Knopkachalari ham juda ham zo'r, мощный chiqqan, akalar. Bemalol o'zlaringizni xohishingizga bog'liq ishlatishinglar, juda ham zo'r chiqqan. Laykachalariga qaranglar, shlanglari ham anchagina joyga chidamli bo'ladi. Issiq suv, sovuq suvga chidamli qilib ishlab chiqarilgan. Buni shundaki zo'rligi, sovuqgan vaqtda avtomatik mana bu LED chiroqlari o'shandan tok olgan holatda graduslarni ko'rsatib turadi. Управление qilgan vaqtlar siz graduslarni avtomatik o'zgarib, sifatini ko'rsatadi sizlarga. LED chiroqlari ham yonadi, o'zlaringiz ko'rib olasizlar yoqilgan vaqtda. Batafsil ma'lumotni pastdagi raqamga beramiz. Hozir bitta ko'rsatib o'tyapsizlar, mana aka. Polkachalari bemalol shampunchani, sovunchalarni qo'yib ishlataverasizlar. Yoqdi-yu, dahshat narsa ekan. Kompot bo'lgani mana bu laykacha bo'ldi. Laykachani ko'ryapsizlar-yu. Вообще zo'r подбор qilingan ekan. Kaloriya o'zi российский brend, akalar. O'zimga ham yoqadi. Ko'rdinglar sifatini. Sifati yoqgan bo'lsa, bitta laykchani qizatirib qo'yasizlar. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bosaverasizlar.